Assalomu alaykum. Kino xatolar ruknida filmlar xatosini ko'rsatib boramiz. Biz bilan birga bo'ling. Keling, o'zbek kinolaridan Snayper filmini tahlil qilamiz. Birinchi xato. Bu filmni Shayxon Tohir film kompaniyasi suratga olgan ekan. Birinchidan, qanaqadir studiya yoki film suratga olish kompaniyasiga Shayxon Tohir deb nom berib bo'lmaydi. Shayxon Tohir ulug' mujtahid avliyozot bo'lgan. Bu xuddi o'zingni aroq do'koningga Navoiy deb nom qo'yib olganga o'xshaydi. Ko'p emas, ozgina farosat kerak xolos. Endi filmda snayper qizning tabiati go'zallikni sevishi va qiz bola ekanligini ifodalash uchun qorning o'rtasiga sun'iy gulni qo'yib chiqish shart emas. Qor eriganida chiqadigan boychechak sariq bo'lmaydi. Keyin qorni o'rtasida bo'lmaydi. Qor erigan jilg'alarni bo'yida bo'ladi. Endi bosh qahramon yigit qiz bilan mozor boshida ko'rishgan sahnasi ham g'alatiroq. Yigitning qo'li qachon qonagani esingizdami? U o'sha arzimas jarohatlangan qo'li bilan rus o'rmonlariga o'xshab ketadigan o'rmonda jangarlardan qochadi. Keyin paq etib Turkiyada paydo bo'lib qoladi. Keyin qiz bilan O'zbekistonda mozor boshida paydo bo'ladi. Ungacha qo'li irib ketmayaptida qarang. U yerda esa qiz yigitni qo'lini bog'lab qo'ydi. Kulgilida rostdan. Ozgina tilingan qo'l shu vaqtgacha tuzalmaganiga hayronman-da. Sujet juda xom. Ssenariy primitiv. Yangilik yo'q umuman. Yigit bilan qiz turmush quradi. Shunchalik qattiq sevishadi-yu nima kasbda ishlashini bir-biridan yashiradi. Kulgili rostlandi. O'zbek xonadoni, o'zbek oilasi shunaqa bo'ladi. Yana o'sha ahvolda terrorchilar qiyofasi dahshatli va kulgili. Terrorchi sochini o'rib, g'irt metallik reperga o'xshagan bashara. Islomiy hizbchiga umuman o'xshamaydi. Shu yo'l bilan qonuniy jazodan qutulib qolishmoqchi edi. Parasat, militsiya va organ xodimlari bir-biriga murojaat qilgandi. Demaydi, "Yest" yoki "Xo'p bo'ladi, o'rtoq polkovnik" yoki "Mayor" deydi. Mayli, mayda shuyda narsalarga to'xtamay turamiz. Sizni oqlab bo'lmasligini o'zingiz ham tushunib turibsiz. Tergovchi bilan terrorchini suhbat ham o'sha eski qolibdi-da yana. Yana shu ahvolda bular. O'zbekistonda qo'lga tushgan terrorchining sherigi esa Turkiyada hamma ko'radigan joyda o'zini shotirlarga pistolet o'qtaladi. Diqqat qiling, hamma ko'radigan joyda shunaqa befarosat bo'ladimi bular? Shunaqa mol bo'ladimi? O'z-o'zidan qahramon ayolning shu vaqtgacha hech qayerda ko'rinmagan singlisi ham paydo bo'lib qoladi va garovga ham olinadi. Shu real hayotdan uzoq keldim-da bular. Bu o'zbeklar keyin 30 yildan buyog'iga birorta normal kino ishlamadi. Chunki mol-da bular. Buni ko'rgan tomoshabinlar ham mol, to'g'risini aytishim kerak. Chunki talabga ko'ra taklif bo'ladi. Tomoshabin galla-galla bo'lib kiraveradi-da bular. Ular ko'p kirdi deb turib, bular ha, filmni zo'r ko'ryapti deb turib qo'yaveradi-da bular. Yana shunga o'xshagan ishlaydi yana. Yana bir befarosatlik shundaki, snayper ayolga o'z erini o'ldirish topshiriladi. Kulgili darosa, qanaqa mol ekan bular. Bunday vaziyatda ozgina hissiyotga berilish operatsiyani ham barbod qiladi-ku. Bundoq vaziyat ishni buzadi-ku. Bu qizdan boshqa snayper yo'qmi bunaqa vaziyatda? Men shu kino boshlanishi bilan bilardim-ku, qanaqa tugashini. Axir kino bunaqa bo'lmaydi-da endi. O'zlaringni saviyangga mos, o'zingga o'xshagan tomoshabinga kino ishlamay bizga ham ishlaganda bo'ldi. O'zbekdan ham chiqsin bunda. Keyingi ko'rsatuvda Baron filmini oyog'ini osmondan qilib uraman, kuzatib boraman. Mayli, salomat bo'linglar.